Siz bu voqeani eshitganmisiz? Eshitmagan yoki ko'rmagan bo'lsangiz, voqealarimiz Gollivud filmlaridan o'g'irlangandek ko'rinadi. Hayotda shunday hodisalar yuz beradiki, har qanday film uning oldida bir cho'pchakka aylanadi. Andijon shifoxonaga og'ir ahvolda bir bemor keltiriladi. Shifokorlar qancha harakat qilishmasin, bemorni saqlab qola olishmaydi. Miyasiga qon ketgan bemor jarrohlik paytida bu yorug' olamni tark etadi. Marhumni kim bu ahvolga soldi? Aybdor qayerda? Yillari o paytda biz 18-19 yoshda edim. Sherigim bilan kechqurun barda o'tirib, kayf qilib, mosilikda qaytayotib, kechqurun tungi soat 1lar edi. Shu domda turadigan bitta opaxon bor edi. O'sha opaxonda endi tilla bilan shug'ullanayotganligini bilib turib, katta summali pul borligini bilganman. Kechasi keyin uyiga biz bostirib kirganmiz. Tillalar nurniga sen olib ketishga ham rozi edim. Hey, nima qilib turibsan? Vaziyat o'rganyapman. Ey, qoch. Dadasi? Ha? Tayyor tushasizmi? Hozir mana tushyapman. Oshing pishdimi? Pishdi. Qani siz aqol oshing. Rahmat. Bostirib kirgan paytimizda eri bilan birga ikkalasi to'polon qilib baqir-chaqir qilganda sheriga buni erini boshidan almatura bilan urgan. Armaturani yegandan keyin eri o'zidan o'xshidan ketgandan keyin xotinini bo'g'izlaganmiz. Bo'g'izlab, ayiq qo'lini baylab qo'yib, qiynoqqa solib, pullarni, tillolarni qayta turishini bilib, hammasini olib chiqib ketganmiz. Eşini yap. Ha. Ey. Ahmoq, nima qilib qo'yding?
Endi o'ladi. Shunaqa ham urasanmi? Bu ham haqmi? Reja uni qamasida. Har doim ham biz aytgandek bo'lavermaydi. O'ziga ham rejalarini buzding-ku. Iya. Qanday? Ha? Buni bilish qiyin emas. Tillachiga suqlanib qaraganingni bilmaydi deb o'ylaysanmi, ha? Sal qolsa tillalarni o'rniga o'zirab qochib ketmoqchi bo'lding-ku. Iya. Meni qara. Sen o'shanda seyf o'g'irlayotgan paytimda u yoqda nima qilding? Ha? Nima bilan shug'ullanding? Tillachiga tegindingmi? Ha, yo'q. Oyoq qo'lchalarini chiroyli qilib bog'lab qo'ydim. Agar birorta ahmoqgarchilik qilgan bo'lsang, o'zim seni ko'maman. Tushunding? Vahima qilma. Nima, boshqa gap bilmaysanmi? Qisqasi bu yerdan ketishimiz kerak. Quyon bo'lishimiz kerak. Shunday qilishimiz kerakki, biz bu yerda bo'lmaganmiz. Tushunding? Tillar qayerda bo'lamiz? O'sha yerda bo'lishamiz. Qayerda? Biz bu yerlardan ketamiz. Mahmud va Ahmad pul va tillalarni olib boshqa viloyatga ketishadi. Ular uchun ayshu ishratning chegarasi yo'q edi. Jabrlanuvchi ayolning yeri esa shifoxonada jarrohlik paytida vafot etadi. Zudlik bilan qidiruv va surishtiruv ishlari boshlanadi. Huquqni muhofaza qilish agentligi oyoqqa turadi. Marhumning ayoli bergan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyatda gumonlanayotgan shaxslarni topish qiyin bo'lmaydi. Alo. Xavotirma. Chotkilarni olib boraman. Bir Toshkentga kelib, aza qilaylik, og'ayni. Menga qara. Ko'nglim nimagadir g'ashda. Nazarimda kimdir bizni kuzatib yurganga o'xshaydi-ya. Senga shunaqa tuyulmayapti. Ne qo'rqmayman, qo'rqasan-da. Keyasi. O'zbekistondan chetga chiqib ketaylik. Maza qilib yashaymiz, xavotir olmasdan. Ha? Anu kishi o'lib qolmadimikan? O'lmagan bo'lsin deb ish qilib. Bo'pti. Bugun bir maza qilaylik. Hozir boraman. Hozir boraman. Birorta ahmoqgarchilik qilgan bo'lsang. Mahmudning xavotiriga asos bor edi. Ayolning chiroyidan ko'z uza olmagan Ahmad unga teginmoqchi bo'ladi. Yuzdagi niqobini yechib, ayolga yaqinlashadi. O'zini hushsiz holga solib yotgan ayol Ahmadning niyati buzuqligini sezadi, ammo jim turishga majbur edi. Chunki farzandining voqeaga guvoh bo'lib qolishini va unga zarar yetishini xohlamas edi. Ammo bolakay onasini saqlab qoladi. Ahmad ayolga yaqinlashar ekan, yosh bolaning unga tushunmay qarab turganini ko'radi va darrov hissiyotlarini jilovlab chiqib ketadi. Shu kunning o'zidayoq jabrlanuvchi ayol Ahmadning yuz tuzilishini va bu qaroqchi begona emas, qo'shni qishloqdan ekanini oqizmay tomizmay ichki ishlar organlariga aytib beradi. Shu ko'rsatmalarga binoan surishtiruv va qidiruv ishlari boshlanadi. Bu holatda men o'sha biz o'sha narsalarni, tillo boyliklarni olgandan keyin, 2 kundan keyin endi bizni kechqurun hech kim ko'rmagan, boshqa qilmagan, bilmaydi deb o'ylaganmiz.
Lekin ayoli bari bir tanib qolib bizi shu milisalarga aytgan. Keyin ko'chada yurgan paytimizda shu ko'chada xalqdan, odamlardan, mahalladan eshitdi shunday xo'jayini o'tib qopti, kechqurun bostirib kelib urishgan, banisaga yetib borib operatsiya paytida halok bo'lgan deb. Bu holat bunchalik darajaga borishligini o'zimiz ham bilmay qo'yganmiz, to'g'risi. Endi bu narsani nima deydi? Hayotdaligi yaxshisi bo'lar ekan, yomoni bo'lar ekan. Endi biz yaxshi nima qilib inson nimasiga, masalan, o'sha uyda egalariga hech qanday zarar yetkazmaslik maqsadida olib chiqib ketamiz deganida, endi bu palakat ekan. Biz o'sha jinoyat qilganimizdan keyin bir hafta o'tib Biz o'sha qaysi joydan jinoyat qilgan bo'lsak, tumandan boshqa tumanga ketgan edik. O'sha pul nimasida shaytonning vasvasasiga kirib, shu pulni barini yeb ichamiz, kayf qilamiz deb boshqa tumanga ketganimizda bular bizni qidiruvga berib yuborgan. Qidiruvda o'sha boshqa tumanning xodimlari, tezkor qidiruv bo'limi xodimlari bizni ushlab, choyxonada o'tirgan paytimizga kelib olib ketishdi. Shu borib tergov qilindi, so'roq-savob qilindi. Bu yerda hech qanday ta'zir o'tkazilmadi, boshqa qilinmadi. Haqiqatan qilgan ishimizni vijdondan to'g'rida haqiqatan bo'ynimizga olganmiz. Shunday holat bo'lgan deb. Lekin biz bu darajaga borishligini lekin biz o'zimiz ham bilmaganmiz. İşte bir insonning hayotiga zomin bo'lishimizni. Biz o'ylaganmizki, bu odamni o'zini xushidan ketkizib qo'ydik deb o'ylaganmiz. Lekin bu dünyada tark etişini biz umumi hayolimizga keltirmaganmiz. Harbin, yaşı kız, yaşı oturursun mu? Ana. Ana. Opa, siz jo'natibdi da. Hoş, ab geldin mi? Mana, geldi. Oo, chakkimiz. Buning nimaga? Kayfiyati yo. Ha? Men bu yerga kayf safo qilgani kelganman. Normalni qizlarni chaqirishini xohlagandim. Bu yerga pul sarflab qo'yganmiz. Bundoq ko'ngilni ko'taradigan, bir ko'zingga qarab kulib turadigan qizlarni chaqirmaysanmi? Nima buning soqo? A qo'shmachi opa shuni yubordi-da. Biz tembo'li mehmon bo'lsak, bu tek qizlarni bilmasam. To'xta. Yopke beqa. Osh, endi hozir tanlab o'tirishga vaqti yo'q. Uni ustiga uni haydab yuborish vaqt. Da. To'g'rimi? To'g'ri. Osh. Nima muammo? Menga katta pul kerak. Pul? Pul hammaga kerak. Nega kerak? Buni ayta olmayman. Katta pul uchun o'g'irlik qilishga ham tayyorman. O'g'irlik? O'g'irlik senga emas, asalim. Sen mana shu haligi erkaklarni ko'ylini olib, yengil-yelpi hayoting bilan. Ey, og'zingga qarab gapir. Birovlar uchun javob berma. Xuddi o'zing eplab qo'ygandek. Buni na, soqol desam, yaxshigina tili bor ekan-ku. Men xohlasam, har kuni o'g'irlik qilaman. Har kuni kayf safo qilaman. Sendaqa qizlarni 100 tasini chaqirib qo'yaman. Ey Mahmud. Nima Mahmud? Yosh bo'lamisan? Bir kam endi qayerda qanaqa jinoyat qilganimizni kimlargadir aytib berishing qoluvdi. To'xta. Qancha kerak? $10,000. Ha? $10,000? Bor o'zi. Bor. Karla yotuvding-ku? Bor. Bor, opchiq. Hali ham negaligini aytmaysan, shunaqami? Yo'q. Juttayam. Sirli ayol ekansiz. Menga sirlilar yo'qadi. Ber. Mahmud, kerak emasdir-a? Balki boshqa qiz olib kelarmiz?
Ey, pul ketsa ketsin, obro ketmasin, jonon ketmasin. Taşa. 10,000 pul. Kichkina pul emas. Lekin sizga beramiz. Faqat bir sharti bor. Doim yonimda bo'lasan. Oldimda girdi kapalay bo'lasan. Rozimisan? Nima? Sen meni shu pulga sotib olmoqchimisan? Shu pulga ya? Bu qiz borgan sari menga yoqib ketyapti. Sotib olmoqchi emasman. Shunchaki qizlarga xushomad qilishni yaxshi ko'raman. Agar xohlasang har kuni pul beraman. Hamma xarajatingni o'zim ko'taraman. Faqat sen yonimda bo'l. Yaxshigina qiz ekan. Ichamiz. Aysha ishrat qilamiz. Odam bu bo'lsam baribir. Qo'y. Hech qancha o'tmasdan Mahmud va Ahmad qo'lga olinadi. Ularga tegishli tartibda jazo belgilanadi. Alo. Reja bo'yicha hammasi tayyor. Kelishinglar mumkin. Ey. Tur. Sen hali uxlamadingmi? Ha? Uzr. Qo'limdan boshqa ish kelmaydi. Xo'sh, paytda endi o'sha bizning hali tilla aytganda, ko'cha tilla aytganda razboy, o'g'irlik, qattiq anaqa tan jarohati yetkazish. Yo, shu tan jarohati holati yetkizgandan keyin o'lib qolishi bo'lgan. Shunga yarasha bizga sud tomonidan 8 yil surog berilgan. Qattiq tartibli koloniyada surog o'taganman. O'shandan 5 yilini o'tib, endi muassasada yurgan paytda o'zimni yaxshi tomonlama ko'rsatib, muassasada qo'yilgan ichki tartibga bo'ysunib yurganligim sababli meni 20%lik prosentga chiqarishgan. Shu prosentda yurdim, yurib, o'sha aytgan vaqtida bajarib ishlarini, to'lovlarini qilib, ozod polni ozod bo'lganman. Sen bilan 8 yil umrim o'tdi. Senga qo'shib o'tmishimni yo'qlayapman. Hammasini boshidan boshlayman. Aka. Bas qiling endi. Yetar endi shunchasi. O'zingizga ham Xudo insof bersin. Ko'p aqlli qilma. Tergovmagin. O'zimni ham jonimga tekkan. Nima senga osonmi 4 ta devorni ichida o'tirish? Hammasi o'zgaradi deyapman-ku senga. Hammasi o'zgaradi. Yoshligingizda esingizdami? Nima esimda? Xuddi shunaqa derdingiz. Hammasi o'zgaradi, so'z beraman, bu oxirgisi derdingiz. Keyinchi?
Yana o'sha ishlarni qilaverardingiz. Menga qarang. Bularning oxiri bormi o'zi? Bu o'g'riliklarning oxiri bormi? Sen-chi? Endi xotin bo'lib qopsan. Terga o'rasan, terga o'rasan. Ha bo'ldi, xo'p dedim-ku senga. Aka, boshqa ish qilsangiz bo'ladi-ku. Savdo sotiq bilan shug'ullansangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi? Iloji bor-ku shu narsani. Nega qilmaysiz? Umuman olganda yomon fikr emas, lekin ozgina vaqt bor. Savdo bilan shug'ullansam bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'ldi singlim. Savdo bilan shug'ullanaman. Xo'p. Ke, o'tirchi. Xo'sh. O'zingdan gapir. Jiyanlar qalay? Jiyanlar deganingiz esimga tushib qoldi. Bir kun jiyaningiz yig'lab keldi. Bog'chada uni tog'ing o'g'ri qamoqda o'tiribdi deb kamsitishibdi. Dadam bilan oyimni chidab yurganini aytmaysizmi? Bir kam endi jiyanizam gap so'zga qoldi. Hammasini esdan chiqar. Men yaxshi tarafga o'zgaraman, singlim. Ular ham xursand bo'lib faxrlanib yuradi, ko'rasan. Hozir bilasanmi nima qilamiz? Hozir mana shu yerdan turib, to'g'ri o'yinchoq magaziniga boramiz. 10 talab, 15 talab o'yinchoq olamiz. Keyin bog'chasiga boramiz. O'rtoqlarning oldida bir xursand bo'lsin jiyanim. O'rtoqlar ham ko'rib, "O, qanaqa tog'asi bor ekan" deb qoladi. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Zo'r bo'ladi. Xursand bo'lasanmi? Mahmud ancha muddat yomon ishlardan o'zini tiyib yuradi. Singlisi tavsiya berganidek, bozorda savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. Yillar o'tib, qamoqxonadagi qiyinchiliklarni unutgan Mahmudning nafsi yana xakalak ota boshlaydi. U ota-onasi va singlisiga bergan va'dalarini unutadi. Bukrini go'r tuzatadi deganlaridek, katta pul topishning oson yo'llarini qidirib, yangi rejalar tuza boshlaydi. Erimni topib ber. Hey! Seni pullaring uchun 8 yil 4 ta devorning ichida o'tirib chiqdim. Eringni o'ldirish bizni rejamizda yo'q edi. Ming yil o'tirsang ham erimni topa berolmaysan. Qaytarib ber erimni. Qaytarib ber. Iltimos. Menga qara, ey. Hozir mana o'tilingni sug'urmasimdan bu yerda so'r. Tushunding? Yo'q. Erimni topa berasan. Erimni topa berasan. Menga qara. Men senga yaxshilikcha tushuntirdim, aytdim, tushundingmi? Ha? Zo'r bu yerda. Boshlang'ich birinchi mashina 2007 yili. Endi men savdo-sotiqqa kirishib ketib, Qirg'iziston tomonidan kelib, mana Xitoy tovar deyilgan narsa bo'lardi. O'sha tovarga qo'shilib, men ham savdo-sotiq boshlagan edim. Shu Toshkentga, Abu Saxiyga, savdoga tovar olib kelardim, Xitoy tovarlarini. Oradan o'sha ichida kim qanaqa nima qilayotganlarini ko'rib, uning ichida chetdan Xitoydan kelinayotgan tovarlar, ya'ni katta furalarda keladigan tovarlarni kuzatib yurdim. Shunda juda katta miqdordagi pullar, ya'ni o'ynayotganligi o'rtada va ochiq-oydin mashinani o'zida, furani o'zida hech qanday haligi axranasiz, boshqasiz olib ketayotganliklarini ko'rib, nazorat qilib yuruvdik. Keyin men o'zimga odam to'pladim. To'g'ri o'zimizda mana shu Qirg'iziston chegaradan boshlab Namangan, Farg'ona, Angren, Toshkentga davr 7 kishi bo'ldik. Biz bularda hammasini o'zim bir choyxonaga yiqqanman. Bolalarni qiziqtirganman. Ya'ni u bolalar ham jinoyat bilan oldin jazolanib o'tib chiqqan bolalar jazosini.
Akala, ukala. Normalni ish bor. Mana shu ishni amalga oshirsak, yaxshigina soqqa qilamiz. Karochi, pulda muammo bo'lmaydi. Nima qilish kerak? Xullas, mana qareja. Hamma biladi. Qirg'iziston, O'zbekiston chegarasida Qorasuv bozori bor. Shu bozordan har kuni yuzlab kamazlar Toshkent bozoriga kiyim-kechak olib keladi. Keyin Toshkentdan katta soqqa olib ortga qaytishadi. Biz mana shu pullarni hammasini o'zimizniki qilishimiz shart. Choyxonada o'tirib, gaplashib, bularga mashi masala yuzasidan gap boshlaganman. Shunaqa Xitoy tovari keladi, Qirg'izistondan o'tadi, Abu Saxiyga boradi. Abu Saxiydan naq pul olib, orqaga qaytadi. Biz o'sha yo'lda, o'sha pulni olishimiz kerak. Ular ham jinni emas-ku, shuncha pulni axranasiz olib ketmasa kerak. Jinni ekan. Men bir oydan beri orqasidan yuribman. Va bolalarda bo'lganman. Sen polonchi joyda turasan, sen pistonchi joyda turasan deb hammasiga tayyorlab, rejalarni hammasini o'zim uyushtirib ularni hammasini o'sha joy-joyiga qo'yganman. Hammasini tagida mashina, Nexta bir mashina bor edi. Uni ham arendaga olib berilganman mashinalarni. Shu furani orqasidan işte furani egasi bilib qolmasligi uchun boshqa qilmasligi uchun masalan Toshkentdan chiqqana to Namanganga kirguncha bitta mashina kelib kuzatadi. İşte bu ikinci maşine Namangan'dan başlanadı. İşte bu kilitken o maşinanın bu şoför bilip kalmasını göçen. Orkamızdan bana düşkenliğine ya da başka bir işine yine oylamasını göçen almıştırıp kilitirgen ben. Ben, bollar, her bittiğilege arendage maşina veririm ben. Ta hücum kıladigen noktamız geçe küzeltip boramız. Eğer hammamiz bitta mashinada kuzatsak, u bizni xitlab qolishi mumkin. Tushunarlimi? Shuning uchun sen Abu Saxiydan Rohat Kurugigacha kuzatib borasan. Rohat Kurugidan Angringacha sen kuzatasan. Mahmud to'plangan yigitlarga o'zi o'ylab qo'ygan rejalarini juda puxta qilib tushuntiradi. Uning rejasi bo'yicha katta pul bilan kelayotgan Kamaz egasini hech kimsa yo'q joygacha kuzatib kelish va o'sha yerda pullarni olish edi. Ular ham qiziqishga pulni katta summaligini bilgandan rozi bo'lishgan. Shu qancha masalan summa, 60 millionmi, 100 millionmi pul kiritilsa, o'sha hammaga teng bo'linadigan maqsadda hammamiz kelishilganmiz. Hamma rozi bo'lgan. Shundan keyin shu ishlarni boshlab bir chekadan boshlaganmiz, nazorat qilishdi. Qanday yo'l bilan olishdi. Aka, bir minutga. Eshitaman. Sizda sigaret topilmaydimi? Ha, bor. Marhamat. Vodiyga ketyapsizmi? Ha, u yoqda yuk bor edi. U yoqdan yuk olib kelasiz, demak. Ha, yuk bor, shuni olib kelishim kerak. Ha, Qirg'izga o'tasizmi? Ha, shunaqa. Mayli, yaxshi yetib oling. Mayli, sog' bo'ling. Birinchi yaxshi gaplashib,
Maşık furanı tohtatıp, eşiğini açıp şurayı bir aşık yaplaşkenmiz. Bor böyle giyini bir tinçkine kit. Sıçkandı zarar yetmeydi senge. Cismoni tane anaka ötkezilmeydi. Degenimizde o bizge karardı. Umum olgende o adam maksatı bitti. Bu narsanı bizge puldu bir maslik. Karşılık kıldı. Kamaz egesi qaroqchilarga pulni bermagach, Mahmud va sheriklari uni ayovsiz kaltaklashadi. Ular holga keltirib, chalajon holatda yaqin atrofdagi hech kim foydalanmaydigan quduqqa tashlab yuborgach, pullarni olib juftakni rostlashadi. Ikkita shu shofer va uni yordamchisi ikkalasini mashinadan olib tushib, urib, ayoq qo'lini baylab, o'sha bog'da chetasida joylashgan katta quduq bor edi, shu quduqqa tashaganmiz. Yepladikmi? Yepladik! Yordikmi? Yashaylar! Ertalabga yaqin buni o'sha bog'da egalari kelib quduq ichida ikkita odam yotganligini ko'rganda meni xodimlar, organ xodimlariga xabar bergan. Shundan keyin shu jinoiy qo'zg'alib qidiruvga berilganmiz. Qidiruvam 6 oydan keyin bizni qo'lga ushlagan. Endi qo'lga ushlashligini ham qanday? Ana birinchi bo'lib Toshkentdagi odamim qo'lga tushib qolgan. Toshkentdan orqasidan kuzatuvga tushgan bo'lam. Uni kamera, video kameralar orqali bular ko'tarilganda, buni teshir-teshir qilganda, bu mashina bir xil nomer, o'sha nomer Namanganga to'g'ri orqasidan kuzatib kelganligi ko'rinib turgan. Namangandan keyin to Farg'ona kelguncha ikkinchi mashina kuzatuvga olinganligini u tasdiqlangan. Farg'onadan Asakaga to'g'ri kelguncha unisi, u jan umma olganda hammasi bunni o'zi isbotlanganda uni o'zi inkor etish ilojisi bo'lmadi. Shu endi birinchi bu ushlangan odam qolgan insonlarni ham o'zi shu mana shu odamlar bo'lganmiz degandan keyin oxiri mana uyimdan chiqib bozorga chiqib bozorlik qilaman deb kirib ketayotgan paytimda mahalladan chiqib gavjum joyda qora maskali odamlar kelishib bildirmagan holatda mashinaga endi o'tiraman deganda kelib 6 kishi ushlashib qo'limni qayirishib mashinaga solib olib ketishgan. Organga olib borishib, organda keyin tergov ishlari boshlangan. Tergov davomida nima bo'lgan, nima qo'ygan, qanday holat bo'ldi, qanday yig'ilgan, butun ma'lumot hammasini to'g'ridan-to'g'ri aytib berganmiz. Lekin bu o'sha jinoyatimizni qilganimizga shu yetalamizdan afsuslanganmiz. Biz o'ylaganmizki, bu narsani olib bir boyib yo boshqa bo'lib ketamiz deb o'ylagan edik, lekin noto'g'ri o'ylagan ekanmiz. Bekardan umrimizni shu mashi qamoqxonada o'tkazadigan bo'ldik. Shu oddiy bir pul uchun, qog'oz uchun shu yerlarga kelib qoldik. Hozirgi kunda jazosini o'tayotgan bu mahbusimizning afsus va pushaymonlarining chegarasi yo'q. Ular ichida farzandi haqidagi nadomati bizni g'oyat ta'sirlantirdi. Til ojizlik qiladi bu farzandni qanday sog'inganligini. Qanday uni mehriga zo'riqqanligi. Buni hech qaysi inson bir ta'riflab bera olmasa kerak bu narsani. Chunki bu narsa o'zimizni boshimizdan ham o'tgan. Yoshligimizda otamizni qanday mehr bergan bizga, qanday ardoqlagan. Birontasi masalan urushib qolsa, bolam hech narsa bo'lmadimmi, boshqa bo'lmadimmi degan o'sha nimalarni ko'z oldimga keltiraman o'sha yoshligimni. Endi u o'zimni farzandligimni
qanday desam bo'ladi. O'zimni qanday his qilgan bo'lsam yoshligimda o'g'lim ham xuddi o'sha his tuyg'ularim o'sha esimga tushadi. O'g'ilchani ko'rganda yo mana qamoqda o'tirib masalan kerak bo'lsa oylab, yillab ko'rmaymiz. Uchrashuvga kelgan paytda bag'larimga bosib, ko'z yoshlari qilib uchrashuvdan keyin ketayotganda imkon bo'lsa shu birgalikda birga chiqib ketib shular bilan deymiz, lekin afsus bu narsaga jinoyat baribir jazosi qolmaydi degandek mana jazoda mana yuribmiz. Fikr qiling, sizning birgina xatoingiz onangizni qaritadi. Sizning birgina xatoingiz bir ayolni beva qiladi. Unutmang, sizni birgina xatoingiz tufayli norasida go'daklar yetim bo'ladi. Ular kechalari yig'lab sizni qarg'ashidan oldin to'g'ri yo'lga qayting.